Ana degan yildizi jonning, ana degan quvvati qonning, ana degan muqaddas ulug', ana degan baxti insonning, ana degan mehnatsiz ustoz, ana degan xosiyatlik yoz, ana degan ruhlarda quyosh, ana degan tayyor turgan so'z, ana degan mehrlik buloq, ana degan eng ro'shan quloq, ana degan sehrlik meva, ana degan jannatga uloq, ana degan yiqimliq ahang, ana degan qulaylik barang, ana degan chaqnagan yulduz, ana degan qarab turgan tong, ana degan huzurliq bir tush, ana degan ko'ngillik yurish, ana degan arzuliq safar, ana degan ajdoddan ko'rish, ana degan yildizi jonning, ana degan ruhidir qonning, ana degan tugumas naqsha, ana degan baxti insonning, ana xuddi tugumas daston, ana bo'lsa muqaddas makon, ana bilan kular har jahon, ana ajrda hamma guliston, ana so'zi go'zal bir bayon, ana o'zi muhabbatlik jaryon, ana bag'ri yop-yeshil bo'ston, ana ulug' eng asil inson, ana bo'lsa tomirdagi qon, ana bo'lsa sana berar jon, ana bo'lsa yashnaysan hamon, ana rozi yer jahon. Suyumlik ana, suyumlik apa, analar bayramingizga muborak bo'lsin.